Guvohi bo'lyapmizki, yo'llarda mashinalar soni kundan-kun ortib bormoqda. Bu o'z navbatida tirbandliklarni keltirib chiqaryapti. Yo'l qancha keng bo'lmasin, go'yoki avtomobillar ko'chalarga sig'may ketayotgandek. Ushbu vaziyatda yo'l belgilariga to'g'ri amal qilish bilan birga har bir haydovchidan sabrli bo'lishlikni talab etadi. Ammo ba'zi hollarda avtomobil boshqarayotgan kishi bilib-bilmay orqada harakatlanayotgan mashinani siqib ketayotgandek holatlar yuzaga kelmoqda. Buni noto'g'ri anglagan ayrim haydovchilar esa qasd olish payiga tushishadi. Biz tilga olmoqchi bo'lgan voqea o'zaro janjallashishga aylanib ketgani holda bir kishining jarohat olishiga va ikki kishining panjara ortiga kirishiga sabab bo'lgani haqida. Chilonzor tumanidagi Qatortol ko'chasidan Muqumiy ko'chasi bo'ylab harakatlanayotgan Matiz avtomashinasi oq rangli Spark avtomashinasi yo'lini to'sib o'tadi. Ushbu harakatdan g'azabga tushgan Spark egalari Matizni quvib yetib, o'zaro tortishuvdan so'ng haydovchini do'pposlab ketishgan. Soat 12:00 Chilonzor 2-chi kvartalida chorrahadan birga o'tganimizda seriya Matiz qo'ydi. Quvlab yetib, ortni to'xtatdi va uni to'xtatib keyin urushib ketdi buni. Ay bosh qismi, yuz qismi yurdim. Og'aylim tepdi bo'ldi. O'sha kuni tan jarohati olgan Matiz haydovchisi 102 raqamiga xabar beradi. Tezkor surishtiruv ishlari boshlanib, kuzatuv kameralari ko'zdan kechirilgach, mushtum zo'r zo'ravonlar kimligiga aniqlik kiritildi. Tibbiyot ma'lumotnomasiga ko'ra, jabrlanuvchini pastki jag' sohasi hamda 2-chi va 3-chi tishlar siljib sinishi jarohatlar mavjudligi aniqlangan. Xalqimizda jahl kelganda aql ketadi deb bejizga aytilmagan. Ushbu holatda tomonlar bir-birini to'g'ri tushungan holda kechirim so'rash orqali ham ushbu masalani hal etsa bo'lar edi. Ammo qiziqqonlik sabab bir yigit jiddiy tan jarohati olgan bo'lsa, yana ikkala yigitlar panjara ortida o'tirishga majbur. Mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismi B bandi, ya'ni bosqinchilik, o'zganing mol-mulkini hayot uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatishda yoki hujum qilib talon-toroj qilishda ifodalangan jinoyat alomatlari mavjudligi sababli jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergovga kirishilgan. Hozirda mazkur yigitlarga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llanilgan va tergov harakatlari davom etmoqda.